ko'pchilik so'ragan narsa mana bu narsa. Waterproof deb yozilgan. Men hozir bunga hech qanaqangi gryaz tegmasligi uchun tushirib olish uchun sepib chiqaman. Keyin quritish kerak bo'ladi buni. Mana shunaqa qilib hech narsa hech qanaqangi gryaz tegmaydi. Ikkinchisini Assalomu alaykum qizlijonlar. Sevimli kanalimga xush kelibsiz qizlijonlar. Bugun parkka keldim. Parkda ozgina Instagram uchun rasmga tushishga keldim. Hammaga aytganimdek, oppoq ko'rinishdaman hozircha. Chunki juda ham xohlagan edim shunaqa oppoq casual style qilishni. Bu stil casual hisoblanadi. Chunki krossovka kiyganman. Balkim menda oq etikcham bor, u bilan ham kiysam yaxshi bo'lardi. Lekin etik xohlamadim. Oyog'im yengil bo'lishini xohladim. Judayam yoqdi menga bu krossovkacha. Xullas, atrofni ko'rsatish uchun ozgina videolar olaman. Sizlar bilan ozgina aylanaman. Men bilan vlogni ko'ringlar. Mana bu yerda stop do not enter deb qo'ygan. Faqat piyodalar mumkin deb qo'ygan. Shu yerga hozir boramiz. Interesno, nimalar bor ekan u tomonda. Xo'p, men mashinamni bu yerda parkovacha qildim. Bugun yomg'ir yog'otdi. O'tgan safar qor yog'gan edi. Qorda qora kiyimgan edim, yomg'irda oq kiyib oldim. O'zimcha. Mana faqat piyodalarga mumkin deb yozib qo'ygan. Endi ozgina yuramiz. Ozgina yurish kerak. Yaxshi ham shu YouTube kanalim bor. YouTube kanalim bahonada yurishlarga chiqaman. Ozgina uyda o'tiraverib siqilgan paytim bir o'zimga aylanish yoqmagandi. Ajabo vlog olib borishga chiqaman. Ну енді последний видеоимдан келген хамма мына шунақа видеолар олинг деп сілер. Жуда ям хурсан болдик деп сілер. Ошенге азгина шунақа давай ҳар замонда шунақа видеолар олиб қой дедим. Мана узоқдан көрініш қарайды. Қанақа чирой. Мен бұтта машиналар юрады. Өзі ісі мен бұтта қолынышты. Яқтан қойып көрсетамын сіздер. Yaxshiroq ko'rinishi uchun choy. Bu yerga men kuzda kelmagan ekanman. Afsuski, barglar uje to'kilib bo'ldi.
xazon bo'lib yotibdi. Oy. Xansirab qoldim. Chunki tepaga qarab yuribman. Oy. Мне кажется, вот hech narsa yo'q. Qarang, hech narsa yo'q. Просто yo'lak. Давайте orqaga qaytamiz. Endi anu tomonlarni videoga olaman. O'sha tomonlarni videoga olib bir vlog bo'lar endi inshaalloh. O'zimni xursand qilaman doim. Hech kim men bechorani xursand ham qilmaydi. Comment like bilan. Doim bosaman ustida hech ko'rmaysizlar. Onda sizni ko'rib qolasizlar. Mayli, shunisiga ham Alloh rozi bo'lsin. Men hamma podpischilarimni yaxshi ko'raman. Bilamanki, negativ yozuvchilar aslida ular menga obuna bo'lmagan deb o'ylayman. Meni yaxshi ko'rib kuzatuvchilar hozirda 63 mingta bo'ldi. Sizlarga katta-katta rahmat. Da, bugun men makiyaj qilmaganman. Azgina ko'zimni bo'yab qo'yganman bo'ldi. Endi pishqon boramiz azgina gaplashib. Yana nima haqida? Ha, 63 mingta podpiska yig'ildi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Juda ham xursand bo'ldim. Bunaqasi bundan ham ko'paysin, 100 mingta podpiskalar bo'lsin. Bilasanmi, pishqon ketgim kelmayapti. Mashinada ketaman. Chunki boshqa joylarni ham videoga olishim kerak. O'shaning uchun давайте mashinada ketamiz. Qizlarjonlar, sizlar Amerikada yana qanaqa uylar bor degan edinglar? Mana shunaqa chiroyli apartamentlar bor. Bu yerda 2 etajli shunaqa apartamentlar. Bu yerga просто vlogga bir tema bo'lsin deb keldim. Har bitta apartamentni snimat qilishdan oldin aniq qilasizlar. Yillik daromadingizni ko'rsatasizlar. Shular shunga qarab sizlarga yaxshi bermasligini aytadi. Apartamentni to arenda bo'ladi. Mana mana shunaqa chiroyli manzarali joylar. Mana bu yerda ham katta etajli apartamentlar bor, i mayda-mayda apartamentlar ham bor. Bu kompleks juda ham katta ekan, menga yoqdi. Lekin bu yerda bizga topshirganimizda o'zimizga emas, boshqa bir tanishimizga topshirganmiz. Ularga berishmagan. Biz u paytda o'zimizga izlayotgan paytimizda bu joy haqida bilmaganmiz. Bu juda ham katta joylar. Uzun-uzun. Bizani kirayin deymiz, u darajada katta emas. Bu juda ham katta ekan. Yo'llari ham umuman. Xullas yaxshi joy anaqasi menga yoqdi. Ichlari ham akkuratni. Endi men unaqa apartamentni xohlagan edim. Jonlar, bu mahallada asosan o'zbeklar yashaydi. Hamma o'zbek oilalar pachti shotda yashashadi. Endi ko'chib kelganlar. Pittsburg shahriga endi kirib kelganlar. Keyin o'zi boshqa joylardan uy topib, o'zi joylashib ketishdi. Mana bu yerda asosan o'zbeklar yashaydi. Boshida ko'chib kelganlar. Pittsburg shahriga boshda kelganlar mana shu joyda turishadi. Bu joy Poplar Street degan joyda joylashgan. Aslida bu apartamentlarni otini bilmayman. Uylari juda ham kichkina-kichkina, xonalari kichkina-kichkina. Lekin shu bilan birga uyini narxi ham juda arzon deyishgan. Shu sababdan turishadi. Hozirgi vaqtda ko'p
uylari juda xarobaga aylangan ichlari, chunki men tanishlarimnikiga borganman, o'shanda ko'rganman, juda ham achinarli apartamentga aylanib boryapti kundan kunga, lekin alhamdulillah hozir bu joyda unchalik ko'p bizni vatandoshlarimiz yashamaydi, chunki hamma o'ziga yarasha fundament qurib pullar yig'ib boshqa joylardan uylar olishyapti. Sizlar, men hozir McDonald'sga keldim. Bo'tqa kart qilib kirishadi. Endi o'tirib yeyishga ruxsat bormi yo'qmi bilmayman lekin. Это полез, чунки баб утром я на вот точки. А я хотела, чтобы посидела и поела. Хозер, она кабла, это мам. Машина была. Роман. У нас заказ хлышки. Хозер, мана, очередки тролли, мама, машина была. Hamma qatori. McDonald. Man kartoshka free olaman. I что-нибудь ещё. Вегетарианский бы нарса olaman, esladim. Agar bo'lsa. To'g'risi men McDonald'ga juda ko'p kelmayman. Chunki bu yerda halol go'sht sotmaydi, o'shaning uchun bu yerdan faqat kartoshka fri yeyishim mumkin bo'ldi. Qizlajonlar, meni sog'inib qolgan bo'lsanglar mabodo. O'zimni ko'rsatib qo'yibman. Hozir shuncha odam o'chirdi turibdi. Mashina ko'pligidan odam ko'p deb ko'rinadi, lekin unaqa emas. Tezda o'chirdi keladi. Zakaz ham tez-tez bo'ladi. Shunaqa. Xullas, bugun men video olishga juda ham eringan edim. I o'zidan-o'zi vlog bo'lib ketdi. O'zidan-o'zi. Men просто rasm tushishga chiqqan edim. Давайте endi shunaqa narsani o'yladim. Chasta rasmga tushish niyatimda chiqsam agar, men o'sha kuni birato'la vlog ham olaman. Chunki bu juda ham menga oson bo'ldi bugun. Menga yoqdi shunaqa ishlash. Endi chasta vloglar bo'ladi, kutinglar. Mani ham ko'tarib beringlar. Desam hazillashyapman. Har bitta podpischikni o'z o'rni bor. Конечно, negativga men сразу javob qaytaraman va bloklayman, chunki men gap yeyishni yoqtirmayman. I kommentariy o'chirishgan vaqtim yo'q. Kommentlarni, yomon kommentlarni o'chirib o'tirishga. O'shaning uchun shuncha 200 qancha pachta 300 ta videoyimda men hammasini kommentini kirib ochishat qilishga vaqt topa olmayman to'g'risi. Balki xo'jayinimdan iltimos qilsam, o'chirib berarlar hammasini. So'rash kerak. Mana qizlajonni obufunga hech qanaqangi griyas tegmadi. Даже artganim ham yo'q, mana hech narsa tegani yo'q. Spreydan keyin faqat tegiga sprey qilmagan edim. Ito shunday ham mana hech narsa tegmagan. O'sha sprey hamma loy tegadimi, nima tegadi, ichirib qo'ymaydi. Umuman tushirib yuboradi сразу. Quruq tutadi obufni. Yomg'ir ham shunda sizilib tushib ketadi. Mana qizlajonlar, hozir bugungi vlogni redaktirovat qilyapman. Men juda ham ko'pchilikdan zo'r o'tsiflar oldim. O'sha oxirgi videoyim to'g'risida
Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bu Frenzani kanali menga do'st berib qo'ygan. Rahmat shunchalik meni poddeshka qilib, anaqa qilayotganingizga qaranglar, o'sha ukazatellar tepani ko'rsatib turibdi. Mana ko'rasizlarmi, ko'pchilik so'ragan o'sha videoyimda har xil anaqalarni. Hozir o'sha videoyimga kirib ko'raman. Kim nima deb yozganini. Voo! Anaqani включить qilmagan ekanman. Monetizationni, ya'ni hozir mana salom. Sabohat, qishda qor yog'sa gashti boshqacha mazza. Hammaga yoqibdi, hammani kayfiyati ko'tarilibdi. Juda ham xursand bo'ldim. Har bittasini o'qib chiqdim. Like bosganman bo'tda. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Hech kimni qoldirmadim. Degan umiddaman. Hozir yana bir marta tekshiramiz. Kommentlar ham har doimgidek yaxshi yozilibdi. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Kanalimni poddeshka qilib yurganingizlar uchun rahmat kattakon. Bugungi videoyim sal cho'zilganroq bo'ladi. 14 minut hali bo'tdi. Men qisqartiraman. Baribir 13 minut bo'ladimi, 11 minut bo'ladimi? Endi bo'tdi men montaj qilaman. Endi bu videoni ham montajga qo'shib yuboraman. Xullas, qizlajonlar, videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar, hech qachon negativ yozmasanglar, xursand bo'lardim, to'g'risi. Chunki bu dunyoda biz faqatgina mehmonmiz, bir-birimizni, dilimizni og'ritmasdan yashashga harakat qilishimiz kerak.